بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز طالبي رملر أه الله سبحانه وتعالى بو كتاب مزنوزة حمل رمز جمع قلسن أبو عبد الله محاسبيني إلى الناردان، هما الله سبحانه وتعالى غوزه، بانفعت بيرسن، أما لجام موفق قلسن، وكان بس حامد بابن، حامد قسمنا، أوكو ديك، قسم قبل قطر يعني معتنى أوكو قيام زوزنا، أوكشي شندي الله، بسم الله الرحمن الرحيم، قال أبو عبد الله الحادث بن أسد المحاسبي رحمة الله عليه. الحمد لله الأول القديم الواحد الجليل الذي ليس له شبيه ولا نظير أحمده حمدا يوافي نعمه ويبلغ مدى نعمائه أول وقديم بولجان الله سبحانه وتعالى قبل سن برشا حمدلر برشا مقتولر يجانا و الغوار دي زاتكي shabihi ozgina o'xshash narsa ham yo'q unga naziri ham yo'q ko'proq o'xshaydigan narsa ham yo'q ya'ni umuman o'xshamaydi hech bir narsaga va hech bir narsa unga o'xshamaydi ahmaduhu hamdan o'xshamaydimen u zotga hamd aytaman shunday bir hamdki ne'matlarini qoplaydigan va inomlarining chegarasigacha yetadigan hamlarni aytaman maqtovlarni aytaman davomida u şey kishi aytadilarki va ashadu an la ilaha illalloh va guvohlik beramanki alloh subhanahu va taolodan o'zga iloh yo'q ollohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beraman vahdahu la sharika sharikalahu yolg'iz bo'lgan va sheriki bo'lmagan yolg'iz bo'lgan va sherigi bo'lmagan ollohdan boshqa iloh yo'q deb guvohlik beraman qanday guvohlik desa shahadata alimin qanday guvohlik desa shunday guvohlikki allohning rububiyati ya'ni robligi parvardigorligini bilgan vahdoniyati ya'ni yagonaligini bilgan kishining guvohligidek guvohlik beraman bu jumlada imom muhosibiy nima deydilar birinchidan guvohlik beraman deb biz tarjima qilgan so'z yoki guvohlik degan so'z shahodat deyiladi o'zimizni tilda ham shahodat keltirdi ha shahodat berdi guvohlik berdi deb ishlatamiz işte shahodat ikki ko'rinishda yoki ikki qism bo'ladi shahadatu tahammul shahadatu ada deyiladi ya'ni tahammul guvohligi tahammul shahodati ado shahodati bizni tilimizda qanaqa guvoh bo'lish guvohlik berish a guvoh bo'lish va guvohlik berish tahammul shahodati deganimiz guvoh bo'lish ado shahodati guvohlik berish guvohlikka o'tish masalan bir kishi bir birovdan bir narsani bir sotib oldi keyin oradan vaqt o'tib haligi <laughs> odam bu masalan molni berdi masalan bir kishi telefon sotib olyapti masalan karim salimdan telefon sotib olyapti karim salimga e pul berdi salim karimga e telefonni berdi shunda siz unga guvoh bo'ldingiz sizni ko'zingizni oldida bo'ldi shu ish siz o'sha narsani ko'rib turishingiz o'sha narsaga hozir bo'lib turishingiz bu guvoh bo'lish bo'ladi guvohlikka o'tish emas guvoh bo'lish buni biz tahammul shahodati deymiz fida ya'ni siz guvoh bo'ldingiz guvoh bo'lish nima bilan bo'ladi voqea yoki hodisaning husuliga hosil bo'lishiga bir narsani sodir bo'lishiga voqea bo'lishiga his a'zolaringiz ulanishi bo'ladi yani his a'zolaringiz orqali biror voqelikni idrok qilsangiz shunda guvoh bo'lgan bo'lasiz eshitsangiz ko'rsangiz ha yoki yani tatib ko'rsangiz his a'zolari bilan idrok qilingan ilm siz hozir bo'lgan voqea bo'ladi o'sha işte siz hozir bo'lgan voqelikdagi hozir bo'lishni nima deymiz guvohlik guvoh bo'lish tahammul shahodati deyiladi endi shu shahodatni qachondir sizdan so'ralishi mumkin falonchi pistonchidan karim salimni o'rtasidagi telefon savdosidan xabaringiz bormi xabarim bor shu palonchi masalan karim pulni olmaganman deyapti yoki salim pulni olmaganman telefonni berganman pulni olmaganman deyapti desa yo'q man ko'rganman pulni olgan yoki u aytyaptiki pul pul berganman telefonni bermagan deyapti yoq man ko'rganman telefonni bu olgan pulni bu olgan deb keyin siz o'zingiz bilgan o'zingiz idrok qilgan ma'lumotni mas'uliyat bilan taqdim qilishingiz ado shahodat deyiladi biz guvohlik berish deymiz uni guvohlikka o'tish deyiladi shuning uchun shahodatni tarifida iqrorun iqrorundeyd bilgan narsasini iqror qilish yoki yokiib bilgan narsasini xabarini berish ko'proq bu yerda bilgan narsa deganda bo'lati o'sha his a'zolari bilan bilgan chunki masalan siz mendan eshitib bilgan bo'lsangiz karim salimdan telefonni sotib oldi va karim pul berdi salim telefonni tutqazdi desam siz shuni men, mendan eshitgansiz o'zi ko'rmagansiz karim bilan salimn balki tanimaysiz ham keyin sizni olib kelib guvohlikka o'tkizsa guvoh olmaysiz chunki siz his a'zolari bilan idro qilmagansiz uni to'g'ridan to'g'ri voqeani siz xabar orqali olgansiz birov bergan xabar darak orqali olgansiz u o'limni xabar orqali olingan ilmda guvohlikka bo'lmaydi asli bu fida endi alloh subhana va taolodan o'zga iloh yo'q degan so'zga biz guvoh bo'lyapmiz ollohdan o'zga iloh yo'q deb bilaman demayapmiz olloh qur'oni karimda nima degan annahu la ilaha illah ollohdan o'zga iloh yo'q bilginki ollohdan o'zga iloh yo'q degan biz alamu bilamanki ollohdan o'zga iloh yo'q demayapmiz ashhadu deyapmiz bizga ashadu deyishlik buyurilgan shahodat kalimasi deb qo'yamiz shuning uchun nima uchun nimaga ollohdan o'zga iloh yo'q deb bilaman deyish buyurilmagan balki ollohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beraman deb aytish bizga buyurilgan shundagina musulmon bo'lamiz chunki guvohlik berish bilishning xabarini berishdan boshqa narsa inson o'zi bilgan narsaning bilaman deb aytishidan farqli bo'ladi bir narsaga guvohlikka o'tish guvohlikka o'tish bilimning xabarini berishdan yuqori turadi kishi bir narsani bilganini xabarini berishidan guvohlikka o'tish yuqori turadi nimasi bilan biz ollohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beramiz go'yoki shuni ko'zimiz bilan ko'rib idrok qilib shu voqelikka his a'zolarimiz bilan idroki bilan his a'zolar idroki bilan erishganimizni isbot qilamiz endi biz masalan ko'zimiz bilan allohni bor birligini isbotlaydigan narsani topmadik aqlimiz yetmadi o'zi serob tiqilib yotibdi hamma narsa guvohlik beradi allohga lekin bizni ko'zimiz shuni idrok qilmadi aqlimiz yetmadi shunda ham asharu deymizmi guvohlik ha beramiz nimaga chunki bizga xabar yetkazgan muhammad sollallohu alayhi vasallamning bizga bergan xabarlari biz ko'zimiz bilan ko'rgandan ko'ra ishonchliroq biz uchun shuning uchun ko'zi bilan ko'rgan odamni guvohligida xabar berishi darajasida xabar beramiz guvohlik berishda odatda isbot bo'ladi bo'lmasa guvohlik guvohlik bermaydi inson siz birisi, bir narsaga guvohlik bersangiz bir narsaga qani daliling qani isboting deyiladi isboti bo'lmagan guvohlik guvohlik bo'lmaydi demak iymon shunday mustahkam bo'ladiki siz o'zingiz allohni bir deb bilish emas boshqalarga isbotlab berish darajasidagi ishonch va ilm bilan iymon sobit bo'ladi shuning uchun shahodat kalimasida biz ashadu alla illaha illalloh deb ozonda ham aytamiz attahayotda ham aytamiz bu shahodatimizni biz doim eslashimiz kerak bizga shu shahodatimizni eslatish uchun azonimizga ham namozimizga ham shahodat qo'yib berilgan hatto namozda ollohdan o'zga iloh yo'qligini qalbimizda aniq bilganimizdan bilganimizdan keyin tilimiz bilan iqror qilib aytishimiz bilan birga qo'limiz bilan ishora ham qilib qo'yamiz ashhadu alla ilaha illalloh deb qo'limiz bilan ham ishora qilib qo'yamiz sunnatda bor qilmaslik ham joiz lekin biz bizni mazhabda ham ba'zi ulamolar qilishni kılıç, ixtiyor qilishgan biz saboba ishorasi deb qo'yamiz ashadu la ilaha laai illlohni iyda tushiramiz bundan murod nima bundan murod takid siz masalan bir gapni aytmoqchi bo'lsangiz ta'kidlamoqchi bo'lsangiz a'zolariniz qimirlaydi masalan siz nechta masalan nechta olma olib kelding bozordan desa necha kilo bir kilo desangiz qancha desa bir kilo deb qo'lingizni bundoq qilasiz yoki masalan bir kishi aytsaki men senga ikkita telefon berganman sen bitta telefonni pulini berding desa bitta telefon bergansan deysiz yo' ikkitasi bitta bergansan deysiz bormog'izni bundoq qilib fikringizni ta'kidlamoqchi bo'lsangiz a'zolaringiz isga tushadi qoshingiz qimirlaydi ko'zingiz qimirlaydi qo'llaringiz qimirlaydi shu siz ichingizdagi ifodani quvvat bilan ado qilish uchun qimirlaydi bizna alloh subhana va taoloning yagonaligiga bo'lgan iymonimiz ana shunday -e iloh yagona mavjud mavjud ko'p ollohdan boshqa mavjudot sero million milliard lekin iloh yagona ilohlik i̇loh sifatlariga ega zot yagona yaratuvchi bor qiluvchi yagona o'sha zot yagona o'sha yagonaligini biz ta'kidlash uchun tilimiz bilan ayt qalbimizda u iymon doim uni biz tilimiz bilan iqror qilamiz yani bir a'zoyimiz bilan qalbimizda bir a'zoyimizda tavhid tilimizda ham tavhid ta'kidlash uchun hatto barmoqni ko'taramizki alloh yagonadir degan yani iloh yagonadir faqat allohdir degan ma'noni ta'kidlash uchun iloh yagonadir deymiz iloh nima degani o'zi iloh sig'iniladigan zot degani mabud ibodat qilinadigan ibodat yo'naltiriladigan zot degan ya'ni iloh nima sig'iniladigan zot demak sig'iniladigan sig'inishga haqli zot allohdan boshqa yo'q degani lekin faqat sig'iniladigan deganimi yo'q ilohning boshqa ma'nolari ham bor jumladan bittasi talpiniladigan degani alihaya allahu yoki valahadan olingan valahadan olinsa talpiniladigan demak haqiqiy sevgiga haqli yagona olloh degani bo'ladi la ilaha illallohni ma'nosi bitta ma'nosi haqiqiy sevgiga loyiq zot yagona olloh mayli boshqa narsalarni ham yaxshi ko'rasiz sevasiz lekin hammasidan eng yuqori sevgiga haqli olloh bo'ladi biz o'tgan safar olloh ismini aytdik olloh ismi koinotni yaratgan qur'onni bizga nozil qilgan muhammad alayhissalomni yuborgan siz bilan bizni yo'qdan bor qilgan va yaratganini bizga xabar qilgan barcha kamol sifatlariga ega ilohlikka loyiq bo'lmagan barcha nuqsondan pok vojibul vujuddir alloh subhana va taolodir allohni sifatlaridan biri vojibul vujud ya'ni bor bo'lishi lozim yo'q bo'lishi tasavvur qilib bo'lmaydigan zot degan ollohdan o'zga iloh yo'q dedik ta'kidlash uchun vahdahu yolg'iz bo'lgan deb aytamiz yolg'iz o'zidan uz boshqa iloh yo'q yolg'iz bo'lgan ollohdan yolg'iz bo'lgandan keyin taqozosi nima yolg'izlik nimadan kelib chiqadi yolg'izlik sherigi yo'qligidan kelib chiqadi sherigi bor narsa yolg'iz bo'lolmaydi sherigi yo'q bo'lsa keyin yolg'iz bo'ladi sherigi yo'qligini ham aytib la sharik uning sherigi yo'q nimada sherigi yo'q zotida sifatlarida ishlarida o'tgan safar aytganimizdek zotida sifatlarida va ishlarida birortasida sherigi yo'q shuning uchun yolg'iz o'tgan safar yolg'izlikni ma'nosini aytdik aytdika mutlaq yolg'izlik nisbiy yolg'izlik emas ya'ni qanaqadir hech kimda yo'q sifati borligi uchun emas yoki yani sifatlari boshqalarda boru jamlanmasi cem, yig'indisi bitta u zotda bor bo'lgani uchun emas balki biror bir sifati biror bir mahluqotda mavjudotda bo'lmaganidan yolg'izdir vadaushkh demak shunday deb guvohlik beramiz guvohlik beraman deb aytishimizdan murod biz buni baralla aytishimiz guvohlik guvohlik ochiq baralla aytildi bu bizni iymonimizni baralla aytishimiz va boshqa kishilarga ham buni taqdim qilishimiz lozimligini yani ko'rsatadi ashaduallashadu alla illaha ilalohsh dedilar endi hammani guvohligi bor siz ham guvohlik berasiz men ham guvohlik beraman musulmonlar hammasi guvohlik bergan ashhadu deb aytgan lekin hammasini guvohlikdagi darajasi bir xilmi yo'q guvohlik darajasi kishining ma'rifati va undagi iymon va yaqinning darajasiga qarab ilmiga qarab turlicha bo'ladi bu kishi aytyaptilarki bi rububiyyat rububiyyat roblik degan rob degani parvardigor degan biz o'zbekchada parvardigor ten, de tangri deyiladi yoki parvardigor deyishadi işte. parvardigor forsiy so'z bizni o'zbek tiliga kirgan parvarish qiluvchi degan parvardigor parvarish qiluvchi ya'ni tarbiyalovchi degan rob so'zi tarbiya qilish ma'nosi ham bor alloh subhanah va taoloning sifatlaridan biri robdir alhamdulillahi robbil alamin olamlarning robbi robbi olloh subhanahu va taologa barcha hamd bo'lsin deb o'zini kalomini boshlagan rab nima degani ega tasarruf qiluvchi tamin etuvchi degani masalan man misol uchun mana bir telefonni man ijaraga oldim telefonni ishlatib turishga birovdan oldim vaqtinchalikka oyiga masalan deylik ikki e, yuz juna beraman dedim oyiga ikki yuz juna telefon meniki emas birovniki yoki uyni ijaraga olaman yoki mashinani ijaraga oldim masalan bizni fikrimizga yaqinroq hayotimizda bor mashinani ijaraga oldim mashinani ijaraga olganimdan keyin meni masalan xudo ko'rsatmasin sharmshahga borib kelyapman naui moshinani egasi kim moshinani masalan Ahmed, ege? ma. man ahmadjondan olganman moshinani egasi ahmad egasi ahmadjon u molik ega u ammo tasarrufi ruli kimda ruli menda u ega egalik unda ammo tasarruf menda rul menda men boshqaryapman xohlasam sharimshaka deb qo'yib xurada ketib yuborishim mumkin rul menda endi ta'minoti kimda benzinni kim quyyapti benzinni men quyyapman buzilib qolsa kim men tuzataman buzilib qolsa masalan o'zi ijarachini tuzatmaslik kerak lekin biznikilar doim urib tuzatishni zimmasiga olib qaytadi ta'minot kimda ta'minoti menda masalan yoki egasida de ta'minot demak o'sha şey, mulk qilingan narsaning egasi bo'lish bor tasarrufini qo'lda tutish bor ta'minotini qilib tarbiyasini qilish bor tushundingizmi uchalasini qilsa keyin rob bo'ladi agar faqat ega bo'lsa masalan moshinani egasi ahmadjon yoki fayzullo fayzullo men moshina menda tasarruf menda robbo rob bo'lmaydi molik bo'ladi tasarrufi menda bo'lishi bilan u molik bo'lib qoladi rob bo'lolmaydi Tamin. yoki ta'minoti menda masalan birovni otini olganman ijaraga men boqyapman yemini men beryapman kasal bo'lsa men qarayapman ot uniki lekin u molik lekin men tarbiya qilyapman Rab, endi rob qachon rob bo'ladi uchalasi jamlansa ham ega bo'lsa ham tasarrufini qilsa ham tabilotini qilsa rob bo'ladi olamlarning robbi deganda de, olamdan murod nima ollohdan boshqa hamma narsa olloh subhanava taolo hamma narsani o'zi yaratgan shuning uchun u egasi o'zi hamma narsani tasarrufini o'zi qiladi shuning uchun malik va hamma narsani ta'minotini tarbiyasini o'zi qiladi shuning uchun rob shuning uchun maliki yomiddinda maliki yomiddin qiyomat kunini egasi degani malik desa maliki yomiddin desa qiyomat kunini podshosi degan tasarruf egasi robbi bo'lsa ta'minoti va tarbiyasini qiluvchisi bo'ladi rububiyatini bilgan kishini guvoh rububiyati nima alloh subhanava taoloning butun borliqni yaratgan egasi bo'lgani tasarrufi qilib turishi tasarrufini qilib turishi va tarbiyasini berib ta'minotini qilib turishi allohning rububiyati deyiladi bu ishlarni alloh subhanah va taolo maxluqotda joriy qilishi uchun ollohni bir qancha sifatlari joriy bo'layotgan bo'ladi masalan yaratishda xoliqlik xalq bari yo'qdan bor qilish badiiy misolsiz yaratish hmm? maiki boshqarishda malik huval malikul quddus deymiz malikligi hmm? rizq berishi tarbiyada razzoqligi hmm? va hokazo alloh taoloning sifatlari orqali butun borliq ana shu tarzda alloh taoloni qo'lida tasarrufida bo'ladi tarbiyasida bo'ladi mana shu sifatlarining maxluqotda tatbiq bo'lishi rububiyat deyiladi shu sifatlarga egaligi ana shu biz aytgan sifatlarga egaligi e, ya'ni yaratuvchiligu boshqaruvchiligu tarbiya qiluvchilik tasarruf hammasini egalik rububiyati shu endi olloh mening robbimdir deganimizda alloh mening egamdir tasarrufim uning izmida va meni tarbiya qilguvchi o'zi degani bo'ladi yo robbi yoki robbana atina deganda ey mening yaratuvchim ey mening egam ey mening tarbiyachimni qo'shib aytayotgan bo'lasiz hammasi roblik sifatlari menda tadbiq bo'lgan degan bo'lasiz endi rububiyati alloh subhana va taoloi rububiyati qanday sobit bo'lgan nima uchun biz rububiyatini tan olamiz bu biz bu fitratdandir alloh va taolo butun insonlarni yaratganda olloh butun olamlarni robbi lekin insonni yaratishda o'ziga xos rububiyatini bandalarga isbot qilgan qanday ruhlarni yaratgan paytida ruhlarga aytgan eslang bir paytdaki bir paytniki u paytda alloh taolo odam bolalaridan misoh olgan biz al misoq deb qo'yamiz qachondan beri musulmonsan desa al misohdan beri deb qo'yadi al misoh ahdi paymon degan odam bolalaridan orqalaridan zurriyotlarni olloh chiqardi odam alayhissalomni o'zini bolalarini ularni har birini bola o'zidan uni bolasini ularning o'sha bolalarining har biridan uni bolasini shunaqa qilib bu ruhlar olamida bo'lgan yoki zar, zarra zarra olami deyiladi eslomasligimiz mumkin o'shaning uchun bizga olloh hikoya qilib bergan xuddi otangiz onangiz bolam sen andijonda emas namanganda tug'ilgansan deydi yo men ko'rmaganman men tug'ilganimda namanganda bo'lganman desangiz <laughs> adashgan bo'lasiz otangiz sizni tug'ilganingizni ko'rgan onangiz sizni tug'ilganingizni ko'rgan sizga keyin xabarini beradi yoki siz masalan otangizni otam deysiz to'g'rimi isbot bormi yo'q otangizni ota bo'lganini qayerdan bilasiz bilmaysiz otangiz xabar <laughs> bergan xolos onangizni onangiz ekanini ham isbotlolmaysiz o'ziz onangiz men onamman deb o'qitgan sizga o'rgatgan chunki u paytda siz bir <laughs> narsani anglaydigan bo'lmagansiz lekin ko'zingizni ochib esinizni taniganingizda bittasi men onangman ana dadang deb o'rgatgan <laughs> <laughs> o'sha bilan o'zizni ota onangizni taniysiz ota u sizniga otalik qilganini bu sizga onali ona bo'lib tuqqanini eslaolmaysiz lekin ularni guvohligi bilan siz o'zingizni ota onangizni taniysiz alloh taolo ham bandalar o'sha olamda ruh olamida bo'lgan shahodatni eslamasligini bilgani uchun hamma nozil qilgan kalomlarida xabarni berib qo'ygan shunaqa bo'lgan taqsirlar deb har birini chiqargandan keyin alloh taolo nima degan ruhlarga qarab e xitob qilgan alastu bi robbikum robbingiz emasmanmi degan bala deyishgan bala degani oriya degani forsiy lug'atda bizni tilga ham o'sha oriya kirgan o'zbekchasini topolmaganmiz biz balki tilshunoslar chiqarar chunki robbingiz emasmanmi desa ha desa ha robbimiz emas degan bo'ladi ha deb ham bo'lmaydi yo'q deb ham bo'lmaydi shuning uchun alaysa savoliga javobda naam ham deb bo'lmaydi la ham deb bo'lmaydi yo' yo'q ham deb bo'lmaydi chunki nafiy ham tushmaydi unga isbot ham tushmaydi agar tasdiq qilmoqchi bo'lsangiz savoldagi xabarni to'g'ri inkor qilmoqchi bo'lsangiz nam deyaverasiz men seni otang emasmanmi ma. desa qo'shningiz ha desangiz bo'laveradi otamemassan degan lekin bala deb javob berilgan bala nima degani bala nafiyni nafiy qilib aksini isbot qiluvchi narsa so'z nam ha degan so'z isbot qiluvchi javob la inkor qiluvchi nafiy qiluvchi javob balachi bala inkorni inkor qilib aksini isbot qiluvchi javob ya'ni robbingiz emasmanmi desa robbimiz emassan emas robbimiz erursan degani bo'ladi tushunarlimi shuning uchun bala deb javob berilgan alloh taolo nimaga masalan aytmaganki men robbingiz berurman demagan xabar bergan emas savol bergan nimaga men seni robbingman deb xabar bersa bo'lardi lekin robbingiz emas emasmanmi deb savol bergan nimaga odatda savol bilgandan so'raladi bilmagan tomonidan savolni haqiqiy haqiqati shu istiffommi haqiqati shu lekin majoziy ma'noda bilgan bilmagandan ham so'rashi mumkin ustoz shogirddan so'raganda bilgan bilgandan so'rashi ham mumkin bu turlar bilgan bilmagandan so'rash bilmagan bilgandan so'rash bilmagan bilmagandan so'rash bilgan bilgandan so'rash a turlicha bo'ladi hamma shunga qarab turib savolni shakli o'zgarishi mumkin alastu bi savolda bilgan bilgandan bilganini tasdiqlash uchun so'ragan savol bo'ladi bilgan bilgandan bilishini izhor qilish uchun so'ragan nimaga izhor qiladi v o'zlariga o'zlarini guvoh qilish uchun masalan bir kishi ikkita farzandi bor edi fotima zuri ayoli bilan ajrashib ketdi fotimani olib ketdi ota zahro ona bilan qoldi oradan o'n yil o'tdi ikkalasi ham ulg'ayib taniydigan bo'lganda ota fotimani tarbiya qildi ona zahroni ota keyin zahroni o'ziga olib keldi olib kelib o'ziga otasi ekanini bildirmoqchi nima deb bildiradi men seni oting emasmanmi deb so'ramaydi qizim <gızım> zahro ma man seni otingman onang aytganmi aytmaganmi bilmadimi seni oting men bo'ldimi urushib qolganimizda ajrashib ketganimizda sen onangda qolgansan deb o'rgatadi xabar beradi chunki zahro otasini ko'rgan emas tanimaydi tanimagani uchun unga nima deb aytadi men seni otingman deb xabar qiladi oting emasmanmi deb so'ramaydi chunki u oting emasman desa ha deyishi mumkin chunki otasi deb bilmaydi uni endi shunda fotima fotimaga o'zini otasiligini aytmoqchi bo'lsachi fotimani o'zi boqqanu u biladi otasiligini otam deb katta bo'lgan unga masalan men seni otangman deb xabar berish mumkin emas unga men seni otang emasmanmi deydi bir noto'g'ri ish qilsa zahro ham agar bir noto'g'ri ish qilsa men seni otang emasmanmi deyishi qachon bo'ladi zahro tanigan paytda bo'ladi yoki men seni otingman bilasanmi deb aytasiz qachon tan olgan paytda aytasiz tan olmaydigan odamga u savol berilmaydi bu yerdagi alastubi robbikum robbingiz emasmanmi deb nima uchun so'ralgan desa alloh taolo ruhlarga o'zini rob ekanini joylagan bo'ladi fitratiga chunki ruhi, ruhimdan pufladim degan ruhimdan degani u olloh insonga o'xshagan joniboru jonidan bir qismi bo'ldi degani emas u ruhni o'ziga nisbat bergan tashrif uchun baytulloh ollohni uyi şey deymiz olloh uyida yashaydi degani emas u ollohga mansub ollohga xos degan ruhni ham alloh taolo o'ziga xos yaratgan alloh taolo ruhni qanday bo'lishini o'zi taqdir qilib turib reja qilib turib bo'lsin deyishi bilan o'shando paydo bo'lgan unga unda o'zining sifatlarini aks etishini istagan ollohni sifatlari insonni ruhida aks etgan allohning sifatlari inson ruhida aks etgandan keyin u alloh taologa chambarchas bog'langan bo'lgan olloh taolodan yaratilgan alloh taolo tomonidan yaratilgan yaratilgandan keyin u tomonidan uning egasi olloh bo'lgan va tasarrufi ollohning qo'lida bo'lgan shuning uchun jonimizni chiqishi qolishiga biz hakam bo'l olmaymiz xohlagan paytda oladi jonimiz men ellik yil yashayman oltmish yil yashayman deb hech kim aytolmaydi ertaga ham men borman deb hech kim aytolmaydi ertaga ham yashayman deb jon ruhimiz ollohni o'zini izmida bo'ladi tasarruf o'zini qo'lida va unga talb u un, o'zi ta'minot qilib turadi bu ruhni shuning uchun u robbimiz deb bilgan ruhlar ruhni o'ziga olloh ruhni o'ziga bog'lab yaratgan alloh taologa chambarchas bog'langan qilib yaratgan ruh shuning uchun u robbim deb biladi shuning uchun alastu bi robbikum deganda ruhlar tabiatida de allohni robb deb bilgani uchun bala deb javob berishgan ana shu yagona yaratguvchim bor deb yagona ilohni ollohni robb deb bilish deyken de, ruhning asli fitratidir tabiatidir inson ana shu tabiat bilan dunyoga keladi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning har bir tug'ilgan farzand fitratda tug'iladi deganlari ma'nosi shu ana shu robbigini olloh taolo keyin bizga qur'oni karim bilan payg'ambarlar bilan ta'lim berib xabar bergan qabrga kirganimizda ham birinchi so'raydigan savol man robbuka bo'ladi robbing kim deb ruhlar olamida de ham birinchi berilgan savol shu bo'lgan ruhlar yaratib bo'lingan masalan siz hozir kelajakda to'rtta farzand ko'radigan bo'lsangiz farzandingiz hozir yo'q lekin ruhi bor hozir bor ruh qachonki u bachadonda homila sifatida shakllanganda kirgiziladi leki yaratib bo'lingan bor ruhlar olamida tanaga hali kirmagan ruhlar ham bor tanalarda yashab chiqib yana yashayotgan ruhlar ham bor o'tib ketgan otamiz bora onamiz bor ularni ruhi ham yashayapti hali tug'ilmagan bolamiz bor uylanmaganmiz hali xotin olsak nasib bo'lsa homila bo'lsa keyin o'shanga kiradigan bolamiz ruhi bor ular ham hozir yashayapti o'sha bala deganda u ham bo'lgan hammasi birinchi yaratilgandayoq robbing kim deb so'raladi keyin tanaga kirgiziladi va robbing menman robbin olami menman deb unga xabar beriladi qanday yashaganiga qarab vafot etgandan keyin javob berganda keyin o'zgaradi javob birinchi fitrat buzilmagan holatdagi javobda hamma ruhlar robbim bala degan birortasi qolan emas lekin imtihondan o'tib dunyo hayotiga tushib tana bilan o'sha ruh qorishib qovushib yashab o'tsa robbim olloh deb yashab shunda o'tsa qabrga kirgan paytida robbing kim desa robbim olloh deydi agar shunday qilmasa robbim olloh deb yashamagan bo'lsa qabrga kirganda yana o'sha misohdagi birinchi savol beriladi birinchi savol robbing kim deyiladi hayoti dunyoda robbim olloh deb yashamagan odam robbim olloh deyaolmaydi til kelmaydi birinchi ruhlar olamida aytolmagan ikkinchisida amalga qarab aytadi shuning uchun bandalardan birinchi so'raladigan qabrdagi savol nima uchun robbing kim bo'ladi chunki fitrat savoli shu robbing kim robbingiz emasmanmi degan shuning uchun misoqdagi savolda robbingiz emasmanmi deb olloh o'zi to'g'ridan to'g'ri so'ragan ammo hayotdan keyingi savolda farishta orqali so'ratadi o'zi so'ramaydi va robbingiz emasmanmi deb savol qilmaydi robbing emasmanmi deb savol qilmaydi robbing kim deb savol qiladi imtihon paytida sen kimni rob tutgansan nafsingni rob tutganmisan yo shaytonni iloh tutib o'shanga sig'inganmisan yoki nafsingga sig'inganmisan yoki boshqa odamlarni rob sifatida tutganmisan to'g'ri sajda qilmagan bo'lishi mumkin lekin robbga qilinadigan muomalani qilganmisan kim seni robbing meni yaratuvchim tasarrufim egasi tarbiyachim deb kimni bilgansan sen kimga itoat qilgansan deb savol beriladi qabrda robbing ollohmi deb savol berilmaydi robbing kim ki deb savol beriladi kimiki robbim olloh deb yashagan bo'lsa o'sha kishi robbim olloh deb ayta oladi endi yani savol tug'iladi nimaga robbingiz emasmanmi deb so'radi ilohingiz emasmanmi demadi yaratuvchingiz emasmanmi desa ham bo'lardi dema de? robbingiz emasmanmi dedi nimaga chunki de? robbilik rububiyat yuqoridagi sifatlarni hammasini o'z ichiga oldi rububiyat haqdorlikni bildiradi robbilik haqdorlikni bildiradi o'shani tan oldirgan shuningdek masalan munosabatlarda ikki kishining munosabatida har bir narsaning munosabatida ikki narsaning bir biriga munosabatida bizda mantiqda bir istiloh bor tadoyuf deb qo'yadi aqidada ham aytadi tazoyuf tazoyif nisbati bor tazoyuf nisbati nima bir tomon tamam nisbat olsa ikkinchi tomon tamam unga nisbatan aniq nisbat oladi masalan mana odam meni dadam desangiz siz o'z uz o'zidan uni o'g'li bo'lasiz men o'g'liman deyish shart emas bir kishiga bir kishini sizga nisbatan otalik nisbati sobit bo'lsa o'z uz o'zidan sizda farzandlik nisbati sobit bo'ladi farzandlik vasbi sobit bo'ladi mana bu odam meni dadam men unga hech kim emasman deyolmaysiz yo' siz o'z uz o'zidan o'g'ili bo'lasiz farzandi bo'lasiz iloji yo'q mana u odam meni onamu men unga jiyanman deya ona bo'ldimi o'z uz o'zidan siz unga farzand bo'lasiz jiyan bo'l olmaysiz iloji yo'q qarshi munosabat o'z o'zidan hosil qarshi vasf nisbat o'z o'zidan hosil bo'ldi buni tazoyif deyiladi hop robbim olloh degan paytida de. qarshisida de, ollohna rububiyati isbot bo'ldi qarshisida bizga bala deganlarga ham bir sifat sobit bo'lganmi birorta vasf vasf yo nisbat hosil bo'lganmi albatta iloji yo'q robbim olloh men hech kim emasman deyolmaysiz unga albatta sizda ham vasf sobit bo'ladi otam deganingizda o'sha odamga nisbatan sizda farzandlik sobit bo'lyaptimi robbim dedingizmi muqobilida sizda bitta vasf sobit bo'ladi iloji yo'q boshqa qochib qutulolmaysiz o'sha sifat nima o'sha sifat ubudiyat deyiladi bandalik rububiyatni muqobilida ubudiyat sobit bo'ladi o'z o'zidan shuning uchun robbingiz emasmanmi degan bala degandan keyin sizlar menga kimsizlar deyilmagan bandamiz degani bo'ladi uh bala degan sen bizga robbimizsan sen bizni robbimizsan deganimiz man senga bandaman deganimiz endi banda nima degan biz banda deb tarjima qilamiz banda so'zi forsiy so'z band qilingan bog'langan degan odatda qullar baylab yurilgan olinganda qo'lni baylab asrga tushgan odam qul bo'ladi odatda asrga tushgan odamni qo'lini oyog'ini qo'lini baylab kishalab olib borishadi urush maydonida asrga tushganlar asrga tushganlar keyin qul bo'ladi o'shann uchun boylab olib kelingani uchun ixtiyoriy o'zida bo'lmagani uchun boylangan banda deb nomlangan shuningdek u hojasini chizig'idan izmidan chiqolmaydi ma'naviy jihatdan bog'langan ham ya'ni ham qo'li bog'langan olib kelinganda keyin qo'li yechi yuborigan taqdirda ham o'sha hoja nima desa qiladi o'shani amriga izmiga bog'langan o'shaning uchun banda degan bandi degan nomni olgan banda degani bandi degani bog'langan band qilingan degan bizna o'zbek tilida qul deyiladi arab tilida abid deyiladi abid nima degani abid so'zi muabbadatun so'zidan olingan yer o'nqir cho'nqirsiz yurishga qulay yuruvchiga to'sqinligi yo'q tekis bo'lsa o'sha yo'l muabbad yurishga sozlangan yo'l deyiladi to'la yurish uchun moslangan yurishga bo'ysundirilgan yo'l banda banda hojasining robbining biror bir, bir so'zida unga unda to'siqlik paydo bo'lmagani uchun robbisiga qarshi robbisining amri uni ustida o'sha yo'lovchi yo'lda qanday to'siqsiz yursa shunday uning amri yurgani uchun abid so'zini olgan abid ismini olgan alloh taolo shunday de atagan demak ububiyatni muqobilida ubudiyat sobit bo'lgan bandalik roblikni muqobilida abdlik sobit bo'lgan bala robbimizsan degan paytimizda de biz biz sening bandamizsan deb tan olgan bo'lamiz o'z uz o'zidan endi biz alloh subhana va taolo robbligini qiladi yaratuvchiligini ullarga robbingiz emasmanmi dedi ha bala deyishdi robbigini qiladi tasarrufini qiladi o'sha bandalarni siz bilan bizni ham boshqa maxluqotni ham robligini qiladi endi u o'zini vosbini sizda tadbiq qilyaptimi siz ham o'zingizda uning rububiyatini muqobilida ubudiyatni hosil qilishingiz kerak bo'ladi ubudiyatni hosil qilsak keyin biz bala degan so'zimizda rostgo'y bo'lamiz agar bizda bandalik abdlik ubudiyat hosil bo'lmasa bala deganimiz yolg'on bo'ladi shuning uchun qabrga kirgan paytda oldin bala degan kishi agar ubudiyatni bazo keltirmagan bo'lsa qabrda robbim olloh deyolmaydi keyin zob azob beriladibbirobbim olloh deb so'ng o'sha robbim olloh degan so'zlarida istiqomada bo'lganlar farishtalar ularga tushib bashorat beradi degan oyat kalimaa ular o'sha robbim olloh deb turib so'ng istiqomada bo'lganlarni ikki xil tafsiri bor summadan murod nima summa nima degani keyin degani keyin nimani bildiradi oldingi voqedan keyingi voqeani o'rtasida vaqt o'tganini bildiradi va tartibni bildiradi oldingisi oldin sodir bo'lib keyingisi keyin sodir bo'lganini va orasida vaqt o'tganini bildiradi <laughs> masalan ahmad kirdi muhammad ikkovsiz teng kirib keldi ahmad kirdi va keyin muhammad kirdi demaysiz va muhammad kirdi deysiz ahmad kirib keldi orada orqasidanla muhammad kirdi dahola ahmadu fa muhammad deysiz fa aytasiz summa aytmaysiz orqasidanla muhammad kirdi lekin ahmad kirdi oradan vaqt o'tib ya'ni bitta kirish vaqtidan ko'p vaqt o'tib qancha vaqtni oladi summa aytilogan hodisa ikkala hodisani o'rtasida o'sha hodisadan yana bir marta sodir bo'lishidan ortiq vaqt o'tsa summa ishlaydi tushundingizmi vaqt o'tmasa summa ishlamaydi u muddat uzun bo'lishi mumkin summa vaqtni o'tganini va tartibni bildiradi <laughs> yani deymiz endi robbim olloh deb so'ngra summa o'shanda istiqomada bo'lganlar deganda nima degani robbim olloh degani istiqomada robbim olloh deb iymon keltirgansiz istiqomagacha vaqt ketadi bir birpasda odam istiqomaga tusha olmaydi kishi tarbiya oladi amal qiladi istihod qiladi mehnat qiladi keyin istiqomaga yetib boradi shuning uchun summa ishlangan ikkinchi tafsirda robbun allohdan mo'rat misoqdagi robbim alloh deyish misoqda robbim olloh deb keyin hayoti dunyoga kelib o'sha gapida turganlar degani ularga farishtalar tushib bashorat beradi sizlarga xavf xatar yo'q jannat marhamat kiringlar deydi degan alloh taolo demak rububiyat alloh subhanahu va taoloning yuqorida aytganimizdek vasiblarini iqrori vasiflarining vasf, e, ijrosidir rububiyatini bilgan kishining guvohligidaqa guvohlik beraman deyapti endi bu kishi allohning yagonaligiga men guvohlik beraman qanaqa guvohlik taqlidiy emas shunchaki odamlar olloh bitta degani uchun emas shunchaki dadam olloh bitta deb o'rgatgani uchun emas shunchaki olloh bitta demasam kopirib qolaman ekan deb emas yo'q bulardan ko'ra baland robbligini bilgan tanogan emas bilgan shunga ilmi yetgan odamni guvohligida guvohlik beraman yagonaligi vahdoniyat yagonalik yagonalikni aytganmiz zotida sifatida va fe'l ishlarida yagonaligi yagonaligini yeganalige. bilgan anglagan odamning guvohligida guvohlik beraman ya'ni meni guvohligim yaqiniy ma'rifat asosidagi guvohlik bo'ladi degan bu yerda alim so'zi keldi arif so'zi keldi alim so'zi ilmdan olingan olim degani orif so'zi bizda ham o'zimizda ham orif degan so'z bor irfondan ma'rifatdan olingan bo'ladi ba'zi ulamolar ikkalasini bitta deydi farqi yo'q deydi lekin lug'at ulamolarini qoidasida ikkita so'z borki bir biridan qanaqadir farqi bo'ladi deydi o'sha farqi bo'ladi deganlar aytadiki ilm ham bilish ilm ham idrok ma'rifat ham idrok lekin ikkala idrokni o'rtasida qanday farq bor desa ilm bir narsani voqeda qanday bo'lsa o'shanday bilish dalil asosida bir narsani bilasiz voqeda qanday bo'lsa shunday masalan sizga man bir telefonni ko'rsatsam masalan ayfonni ko'rsatsam shu telefon iphoneligini bilasiz shu telefonni ko'rsatsam ko'riblar bu iphone dedingiz siz aytgan xabar iphone degan so'z yoki sizni miyangizdagi ma'lumot bu haqiqatda iphone bo'lgan paytda to'g'ri chiqadi va dalilingiz bor dalilingiz nima buni orqasida iphone deb yozib qo'yganini bilasiz yoki buni kompaniyada reklamasini ko'rgansiz dalilingiz bor biror kishi sizni buni samsung ekaniga iş, ishontir olmaydi mumkin İşan, emas ishonolmaysiz rosa kaltaklasa ham samsung deb berasizu lekin kallangizda iphone bo'lib qoladi shuni ilm deyiladi dalil asosida bo'lsa endi siz eshitgansiz iphone shunaqa bo'ladi deb keyin men sizga buni ko'rsatsam ko'rib iphone dedingiz lekin dalilingiz yo'q ilm bo'ladimi ilm bo'lmaydi ma'rifat ma'rifat bo'lishi mumkin bu ba'zilarni tarifi chunki ma'rifatda dalil is, is, isbot talab qilinmaydi ilmda isbot talab qilinadi yana ba'zi ulamolarni tarifida ma'rifat oldin jaholati bo'lgan bilim ilmda u shart emas deydi ya'ni bir kishi masalan biz misol uchun biz shahodat ikki qismga bo'linishini bilmasdik keyin bildik oldin bilmasdik bu ma'rifat bo'ladi ilm ham desa bo'ladi ilm ham desa bo'ladi ma'rifat ham desa ilm uni ham oldida jaholat bo'lgan bo'lmaganini o'z ichiga oladi ammo ma'rifat oldida ilm jaholat bo'lganigagia ishlatiladi xosroq ya'ni shuning uchun alloh taologa nisbatan ma'rifat ishlatilmaydi allohni orif deyilmaydi ammo olim deyiladi deydi o'sha şey farqni aytgan ulamolar bu endi sizlar lug'at o'qiyotganinglar uchun man e, bularni aytib qo'yayapman bir lug'aviy boylik bo'lsin uchun kitobni mavzusiga taalluqi yo'q lekin ee, bir ma'rifat bo'lib qoladi demak ilm bilan ma'rifatni arab tilida o'zbek tilida emas arab tilidagi ba'zi bir ulamolar aytgan farqlari shular ba'zi ulamolar masalan bizni hanafiy ulamolar ikkalasi bitta deb aytishgan ba'zilar bu kishi endi ikkala so'zni keltirdilar rububiyatini bilgan olim rububiyatiga olim vahdoniyatiga orif bo'lgan kishining guvohligi kabi o'sha qadrda o'sha darajadagi guvohlik bilan guvohlik beramanki allohdan o'zga iloh yo'q ya'ni alloh subhana va taolodan o'zga iloh yo'qligini yani man Ta yani taqlidiy aytmayman balki yagona rob u ekanini tasarruflarini ko'rib turib egaligini sezib turib bilib turib va yagonaligini o'zim his qilib idrok qilib turib o'sha şey, idrok asosida man guvohlik beraman deydilar bu darajadagi de guvohlik har bir musulmondan talab qilinadi o'zi asli shuning uchun taqlidiy musulmonning iymonida ixtilof bor bizni jumhur e, ulamolarni nazdida musulmon deb ataladi qachonki agar aksini aytsa qabul qilmaydigan bo'lsa taqlidiy iymon ham iymon bo'ladi ammo aksini aytsa qabul qiladigan bo'lsa iymon bo'lmaydi taqlidiy iymon ham iymon deyiladi aksini qabul qilmaydigan darajada mustahkam bo'lsa e, demak bu kishi shunday guvohlik berdi orqasidan va ashhadu anna yana guvohlik beraman deydilar muhammadan abduhu va rasulu muhammad sollallohu alayhi vasallam ollohning uning ya'ni ollohning bandasidirlar va rasulidirlar guvohlikni o'rgandik muhammad ismi rasuli akram alayhissalotu vassalom oxiri zamon payg'ambari abdulloh ibn abdul muttolibning farzandi omina onamizning farzandlari qulashdan qulash Kureyş qabilasidan makkada tug'ilgan qur'on nozil qilingan zot biz payg'ambarimiz rasulimiz deb aytamiz ismlari muhammad bu yerda va ashadu anna muhammadan deganda muhammad ismi atoqli ot muhammad alayhi vassalomga qo'yilgan lekin boshqalarga ham qo'yilgan bu yerda qaysi muhammadni aytyapti degan savol tug'ilmaydi masalan men aytsamki ashhadu anna kariman o'zbekiyun desam guvolik beramanki karim o'zbekdir desam qaysi karim degan savol tug'iladi karim bu lekin shahodat kalimasida va ashhadu anna muhammadan deganda shu savol tug'ilmaydi nimaga shuhratdan mashhurlikdan muhammad alayhissalomdan boshqa oxir zamon payg'ambari haqiqiy yo'q va oxir zamon payg'ambari deb muhammad ismli mashhur bo'lgan kishi faqat o'sha qulashdan chiqqan qur'on nozil bo'lgan kishi faqat shu kishi ekani mashhur bo'lganidan tayin qilish shart emas qaysi muhammad degan muhammaddan dedimi muhammad alayhissalomga qaratiladi e'tibor ismlari muhammad ham so'zidan olingan ham yuqorida ham ma'nosida aytganmiz yaxshi yoki go'zal vasf muqobilida aytilgan maqtov so'zlarini maqtovni ham deyiladi muhammad nima degani mahmud maqtalgan degani muhammad shuni mubolag'ali siyg'asi shakli takror takror tinimsiz maqtaladigan degan rasulullohni ikkinchi ismlari bor ahmad qur'onda kelgan u ham iso alayhissalomni tilidan ahmad ham hamddan olingan u hamidning mubolag'asi hamd aytuvchi degan ism so'zning mubolag'asi ahmad bo'ladi endi maqtovchi degan so'zning mubolag'asi ahmad hamidning maqtalguvchi degan mahmudning mubolag'asi mahmud muhammad demak rasulullohni ikkala ismlari ham maqtov so'zidan olingan bittasi hamda aytuvchi maqtovchi bittasi maqtaluvchi hamda aytuvchi kimga allohga ahmad deyilishiga bois rasuli akram alayhissalotu vassalom hech kim hamda aytolmaydi allohga hamd aytuvchilarning eng komili va eng komil mukammal hamd aytuvchi eng ko'p hamd aytuvchi muhammad alayhissalom shuning uchun ismlari ahmad bo'lgan hatto shafoat hadisida keladi qiyomat kuni alloh taolo menga shafoat iznini berganda Ta alloh taoloni e, huzurida ya'ni men arshni oyog'i ostida arshni qavomi ostida menga izn beriladi man namoz o'qib sajda qilib namoz emas sajda qilib alloh taologa shunday hamdlar aytamanki o'sha paytgacha hech kim aytmagan bo'ladi o'sha paytda alloh meni qalbimga shu hamdlarni soladi deganlar u dunyoda ham eng ko'p hamd aytuvchi bo'lganlar shuning uchun u kishini nomlari ahmad bo'lgan ya'ni alloh taoloni eng ko'p maqtaguvchi u kishi o'zini o'zlarini yurish turishlari bilan ham gap so'zlari bilan ham amallari bilan ham butun vujudlari bilan allohga hamd atganlar shuning uchun u kishini ismlari ahmad bo'lgan ikkinchisi muhammad eng ko'p va tinimsiz maqtaluvchi muhammad takror takror maqtaluvchi degan alloh taolo ham doim maqtagan va qiyomatgacha u kishini maqtanadigan qilib qo'ygan va rafaanalaka zikringizni sizni zikringizni ko'tarib qo'ydik degan alloh taolo ozonda doim u kishini biz ismlarini aytamiz namozda doim ismlarini aytamiz u kishiga yer yuzida biror soniya lahza uzilmasdan salovat aytiladi maqtovlar aytiladi mana bu u kishining muhammad haqiqiy ma'noda muhammad ekanlarining isboti ismlar muhammad deb qo'yilgan buni u kishiga ba'zilar opa odalariga ilhom qilingan deydi ba'zilar onalarini tushlarida mavlud sharifda onalarini tushlarida kelib bir kishi shunday aytdiki sen o'g'il ko'rasan ismini muhammad qo'ygin dedi muhammad alayhi vassalom tug'ilgan paytlarida ahli kitoblar o'sha vaqtda tavrot injilni o'qigan bilgan kishilar ularni tafsirlarini bilgan kishilar oxir zamon payg'ambarining kelishi yaqinlashganini odamlarga xabar qilishgan uning ismi muhammad bo'lishini ham bashorat qilishgan shu bashoratni eshitgan ba'zi arablar mana farzandim bo'lib qolsa edi o'sha payg'ambar degan yaxshi umidda bolalariga muhammad deb ism qo'yishni boshlagan rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan oldin u kishini zamondoshlari bir yosh yarim yosh farqi bilan ismi qo'yilgan muhammad deb qo'yilganlar o'n oltita sanalgan muhammad alayhissalom birinchi muhammad deb atalgan emas balki u kishini davrlari birinchi muhammad ismi tarqalgan davr lekin u kishidan oldin o'n besh o'n olti kishi <laughs> o'zlarini <laughs> bolalariga muhammad deb ism qo'yishgan oii o'sha oxirgi payg'ambar meni bolam bo'lsa edi deb lekin ollohni irodasi payg'ambarimiz muhammad alayhissalotu vassalomni payg'ambar bo'lishlari bo'lgan u kishining ismlari muhammad deb ilhom bilan qo'yilgan abduhu va rasuluhu allohning bandasidir va elchisidir bandasidir va elchisidir deb guvohlik beramiz buni rasululloh o'zlari o'rgatganlar elchilik darajalaridan ko'ra risolat Res vazifalaridan ko'ra ubudiyat maqomi baland bo'lgani uchun oldin abd so'zini aytamiz muhammad alayhissalotu vassalom allohning bandasidir va elchisidir deymiz bandasidir qulidir va abdudir va rasulidir deymiz buni rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari ta'lim berganlar chunki u kishi ubudiyat sifatlarini ko'proq yaxshi ko'rganlar va mana shu sifat sharafliroqdir hattoki risolat sifatida shuning uchun alloh taolo subhanalladi asro deb isro voqeasini meroj voqeasini isro voqeasini qur'oni karimda hikoya qilar ekan subhanalladi asro bi abdihi degan rasulihi deganmas eng sharaflangan o'rinlarida zikr qilarkan muhammad alayhissalotu vassalomni bandalik sifatlari bilan zikr qilgan insonning eng ulug' maqomi bandaligi maqomiga mek maromiga yetganda bo'ladi chunki u alastubi degan balaning isboti inikosi bo'ladi meroj kechasi makka mukarramadan haromda masjid haromdan aqsoga bandasini sayr qildirgan tunda alloh olloh va taolo barcha nuqsondan pokdir deb aytganda bandasini deb abdu Bi abdihi deb abd so'zi bilan eslagan rasulullohni shuning uchun şu rasuli akram alayhisalotu vassalom ta'limda shunday berganlar bizga abduhu va rasuluhu deb aytishni o'rgatganlar shu bilan birga bu yerda yana bitta ta'kid borki payg'ambar deb iloh tutib olmang a gohida insonlar birovni ulug'lasa masalan iso alayhissalomni ulug'lab otasi tug'ilgani uchun iloh qilib olganlar bo'lgan shuningdek ba'zi ulug' kishilarni iloh qilib olganlar bor buddaga sig'inadiganlar bor musulmonlarda shunday narsa bo'lmasligi uchun shunday deganlar ab bandaliklarini ta'kidlab turish uchun bu ayni sharafdir va ayni tavhiddir chunki rasuli akram alayhissalotu vassallam tavhid olib kelganlar va rasululloh aytganlarki parvardigor ummatimni manga sig'inishda mani qabrimga sig'inishdan saqlagin deganlar va mo'jizalardanki musulmon bo'lgan ummatni ichida musulmonlikni da'vo qilib turib ollohdan boshqaga sig'inganlar chiqqan ammo birortasi muhammad alayhissalomga sig'inmagan shiyalarni orasida hazrat aliga sig'inganlar Ali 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 bo'lgan hozir ham bor alini iloh deganlar bo'lgan hazrat alini o'zini bor paytida tirikligidaila hazrat alini iloh deb chiqqanlar bo'lgan aliga sig'inganlar bo'lgan roziyallohu anhu u kishini avlodlariga sig'inganlar bo'lgan musulmonman deganlarni orasida yoki oldin musulmon bo'lib turib u kishiga avlodiga sig'inib ketganlar bo'lgan hozir ham bor hatto o'sha fotimilar davlati misrda fotimilar davlati bo'lgan azharni birinchi qurganlar o'shalar şeyler. o'shalarda o'sha fotimilik davlatining podshohi xalifasiga sig'inganlar bo'lgan va ularni orasida ilohlik davo qiladiganlar bo'lgan musulmonlik islom doirasiga kirib turib allohdan boshqaga hatto oddiy insonga o'ziga o'xshagan insonga sig'inganlar chiqqan hatto hazrati aliga sig'inganlar chiqqan o'zini davrida ammo muhammad alayhissalomga sig'inganlar chiqqan emas u kishini duolarini barakoti va mo'jizalaridan bu agar musulmonman degan odam ollohdan boshqaga sig'inmoqchi bo'lsa birinchi muhammad alayhissalomga sig'inib ketishi kerak edi ammo shuni olloh qadrda bitgan emas shuni alloh taolo man qilgan shuning uchun abduhu doim ta'kidlab aytiladi muhammadi rasuluhu desa ham bo'ladi lekin abduuni atay ta'kidlaymizki rasuli akram alayhissalotu vassalom yaxshi ko'rgan va asif bo'lgani uchun afala akunu abdan shakura shukur qiluvchi banda bo'lmayinmi deganlar nimaga o'zizni qilaysiz ibodat qilib deganda bandalikni o'zlari yaxshi ko'rganlari uchun va bu eng sharafli maqom bo'lgani uchun alloh taolo rasulullohni eng sharaflantirgan meros isrof voqeasida bandam deb zikr qilgani uchun merojdagi vahida ham fahayla abdi o'zining bandasiga vahiy qiladiganini qildi vahiy deb aytib banda sifati bilan vasib qilgani uchun birinchi abduni keltiramiz keyin va rasuluhu risolatni keltiramiz abduu sifatlariga biz ergashamiz rasuluuga ergasha olmaymiz ya'ni abs sifatlarini olishga urinamiz bu sunnatga ergashish bilan bo'ladi risolatni ololmaymiz bizga muqtadoliklari birinchi bo'lib turishi uchun ham abduhu birinchi keltiriladi ammo risolatlarini qabul qilamiz ammo rasul bo'lolmaymiz albatta lekin sharafli nomlarida sherik bo'lishimiz mumkin ubua risolat nima desa payg'ambarlik elchilik rasuliudan murad nabiyni ham o'z ichiga oladi nabiy xabar berilgan kishi vahiy yuborilgan kishi yoki xabar beruvchi ollohdan degani nabiyun degani nabaadan darak berish xabar berishdan olingan failun vaznida u foil mazmunida ham ishlatiladi işte, maf'ul mafool mazmunida ham nabiyun maful ma'nosida bo'lsa unga xabar yetkazilgan vahiy yuborilgan degani bo'ladi foil ma'nosida mubolag'a siyg'asida bo'lsa xabar yetkazuvchi bo'ladi ya'ni xabar yetkazilu xabar beriluvchi yoki xabar beruvchi xabar beriluvchi deganda de ollohdan xabar beriluvchi kishi bo'ladi maful ma'nosida bo'ladi xabar beruvchi deb aytadigan bo'lsa ollohdan xabar beruvchi bo'ladi unda foil ma'nosida bo'ladi nubuvat ma'nosi shunday har ikkisini ko'taradi nabiy lekin rasulchi rasul risolatni yetkazuvchi nimanidir xabarni yetkazuvchi bo'ladi shuning uchun rasuldan nabiy ajraydi qaysi ma'noda nabiyga vahiy yuboriladi lekin shariat yetkazib tadbiq qilib berishi shariat yani yetkazib berishi talab qilinmaydi oldingi shariatni xabarini aytishi mumkin oldingi shariatni o'rgatib beradi sof saqlab beradi banu isroilda payg'ambarlar hozirgi bizni ummatdagi ulamolarni ishini qilgan o'sha banu isroilga tushirilgan oyatlarni muso alayhissalomni bergan ta'limotlarini keyingilarga yetkazib berab ularga vahiy kelgan va o'sha nabiy bo'lishgan ular shu bilan birga muso alayhissalomni shariatinigina tadbiq qilishgan yangi bir xabar olib kelishgan emas yangi bir shariatni yetkazish vazifasini zimmalariga olgan emaslar ammo rasul yangi hukmlarni yetkazish zimmasiga tushirilgan kishi faqat vahiy tushgan emas vahiy tushgan va yangi hukmlarni yetkazishi buyurilgan kishi bo'ladi rasul rasul demak ozroq bo'ladi nabiydan va martabasi balandroq bo'ladi rasuli akram alayhissalotu vassalomni rasul deb zikr qilishimiz nabiy sifatlarini o'z ichiga oladi chunki rasullik vahiy yuborilish xabar allohdan xabar kelishisiz hosil bo'lmaydi rasul nabiyni o'z ichiga oladi ma'noda rasuli akram alayhissalotu vassalomni biz muhammad alayhissalotu vassalomni ana shunday muhammadan abduhu va rasuluhu deb guvohlik beramiz guvohlik berishimiz ham nima uchun shunday guvohlikki muhammad alayhissalomni ko'rmaganmiz lekin ko'rganlardek ishonamiz chunki bizga u kishidan yetgan xabar avlodma avlod bir biri bilan yolg'onda kelishib bo'lmaydigan darajadagi katta adadda avlodma avlod yetib kelgan shak shubhaga o'rin yo'q umuman katta opoddamiz kimligini bilmasligimiz mumkin to'rtinchi oboddasini ko'pchilik tanimasligi mumkin yettinchi oboddasini ismini bilmasligi mumkin yettinchi obodda solim degan odam bo'lgan salimjon bo'lgan desa h deyishi mumkin ikkinchi odam kelib salimjon bo'lgan emas karimjon bo'lgan desa bo'lishi mumkin ishonib ketaveradi unga ham unga ham lekin muhammad alayhissalom haqidagi xabar unday emas bizga o'zimizni otamizni tanigandek aniq taniymiz aniq bilamiz aniq xabar bizga avlodma avlod katta adad bilan yetib kelgan shuning uchun biz ko'zimiz bilan ko'rgandaa sahobalar rasulullohni qanday ko'rib mo'jizalarini ko'rib vahiyni ko'rib qanday guvohlik bergan bo'lsa payg'ambar bo'lganlariga biz shunday o'sha darajadagi aniqlik bilan guvohlik beramiz tushunarlimi uni hech kim bizdan qalqita olmaydi shunda haqiqiy iymon bo'ladi shundagina kishi musulmon bo'ladi anna muhammadan abduhu va rasuluh endi u kishini payg'ambarliklariga guvohlik keltirilgandan keyin bandaliklariga ham guvohlik beryapmiz iloh emasliklariga ge. rasulliklariga ham guvohlik beryapmiz risolatlari haqligiga istafaullohu istafahu rivahihi olloh istafa degani tanlab oldi degani bir narsani sof sof tozasini tanlab tanlab olsangiz orasidan o'shani isti'fo deydi alloh taolo bandalarni orasidan tanlab olganlarini istifo qildi deyiladi tanlab olinganni mustafo deyiladi thvahii o'zining vahiysiga tanlab oldi vahiy nima degani vahiy lug'atda maxfiy tez xabar degani bir xabarni maxfiy va tezlik bilan yetkazsa vahiy bo'ladi masalan bir kishi keldi siz masalan deylik ma'murjon degan odamni yomonlab o'tirundingiz abulazizga abdulaziz mamurjonni tanimaydi ko'rsa ham tanimaydi bilmaydi to'atdan ma'murjon kirib qoldi siz gapingizni darrov borlasizda bitta kipikingizni qoqib qo'yasiz gapni to'xtatdik deb ma'murjon kirib qoldi gap egasi kipik shunday ko'zni qisib qo'yasiz yoki de. qoqib qo'yasiz kipiikni tez maxfiy xabar berdingiz majon bilgani yo'q shuni vahiy deydi tez maxfiy xabar berish boshqalar bilmaydi xabar berguvchi biladi xabar olguvchi xabarni qabul qilguvchi biladi xolos hech kim bilmaydi tezlik bilan bo'ladi va sirli ravishda bo'ladi shunday xabarni birovga yetkazsa shuni vahiy deyiladi asli lug'atda shariat istilohida alloh subhana va taoloning insonlarning orasidan tanlab olgan kishilariga yoki farishtalarni orasidan tanlab olganlariga o'zining xabarini yetkazishi vahiy deyiladi muhammad alayhissalotu vassalomga vahiy turli suratda kelgan alloh taolo merojda to'g'ridan to'g'ri gaplashgan tushlarida ham alloh taolo bilan gaplashganlar va o'nglarida ham alloh subhanava taolodan vahiy bo'lgan farishta orqali vahiy bo'lgan farishta odam suratida kelib vahiy qilgan o'zining asl suratida kelib vahiy qilgan yoyinki qo'ng'iroq sifatida tovushni o'zi kelib ham vahiy bo'lgan hammasi turli suratda hammasi vahiy bo'ladi alloh subhana va taolodan u kishini xabar olyo xabar qabul qilayotganlari vahiy kelayotganlariga sahobalar guvoh bo'lishgan Yukarıda e, Nabi bilen Resulü'nün farkına etken payetimizde bir tane nükten ayet mahçiydim. İkra vahiy tüşü bilen Cebrail aleyhisselam vahiyin ab tüşüleri bilen Muhammed aleyhisselatü vesselam Nabi bu gelirler. Lekin İkra'nın beş ayeti de, falan nersi de, buyur diyen nersi var mı? Yok. Adamlar ki falan nersi de, ne ayet diyen var mı? Yok. Lekin vahiy ki gen. Nabi bu gelirler. Kim müddessir suresi tüşkende kum fe turda de ogohlantir deganda de, rasul bo'lganlar iqro bilan nabiy bo'lganlar muddassir bilan rasul bo'lganlar o'zining vahisiga tanlab oldi ya'ni oxirgi payg'ambar qilib yubordi vahiyni eng og'ir surati qo'ng'iroq suratda qo'ng'iroq ovozga o'xshab kelganidir deganlar qo'ng'iroq ovozga o'xshagan ovoz keladi shundan men ma'noni anglab olaman deganlar bu ruh ruhiy me'yorlar bilan bo'ladi bu moddiy me'yorlar bilan e, buni e, tasavvur qilish qiyin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomga vahiy tushgan paytda sohobalar yonlarida bo'lgan kunduzi vahiy ko'zlar bilan ko'rib turishgan o'zgarib ket yuzlari o'zgargani jim bo'lib qolganlari peshonalaridan yuzlaridan vujudlaridan ter oqishi qishni sovuq kunda ham va vahiy ketgandan keyin yozilib nozil bo'lgan narsani aytib berishlari besh daqiqa oldin bilmay turgan ko'pgina narsalarni bir daqiqada bilib turganlari hamma bu, guvoh bo'lib yashashgan shuni shuning uchun sahoba kiromlar muhammad alayhi huzurlarida yaqinlari shu darajaga yetganki hazrati ali aytganlarki meni jannatni oldiga olib borib eshigini ochib bersa jannatga bo'lgan yaqin iymonim ishonchim zarracha ko'paymaydi deganlar siz bilan bizniki ko'payadi biz farishtani ko'rsak ishonchimiz kuchayadi hozir sahobalarda uni qo'ganmas sahobalar jannatni shu ko'zi bilan ko'rgandek yashagan chunki muhammad alayhisalotu vassalom yaqin masdari bo'ladi hozir ham muhammad alayhiloni madina munavarida turganlari ravzai sharifada turganlari yaqin mastlaridir yaqin hosil qilinadigan maslar rasulullohni ravzalarild qabrlari bo'ladi o'sha yerda u kishini mavjud bo'lib turishlari oxirgi payg'ambar shu yerda ko'milgan deb hamma bilishi düş, do'st dushman u kishining haq payg'ambar ekanliklarining yaqin kishilarga yaqin kasb qiluvchi masdar hisoblanadi o'zining vahisiga yaqin deganimiz aniq ilm aniq ishonch degani o'zining vahisiga tanlab oldi bi vatva muhammad va vassalom bilan payg'ambar nabiylarini payg'ambarlarini xatm <kotim> qildi payg'om bar degan forsiy so'z yoki payg'ambar deb qisqartiriladi payg'om degani xabar degani bar degani eltuvchi degani payg'ambar xabar eltuvchi ya'ni nabiyning tarjimasi foil ma'nosidagi yoki rasulning ham tarjimasi bo'ladi rasul ham elchi ya'ni risolat yetkazuvchi bo'ladi risolatni payg'om deyishadi fors tilida nabiylarni xatm qildi tugatdi degan ya'ni kimi kimi again, ki, degaller, vaqsa, u kishidan keyin payg'ambar kelmaydi kelmagan hozirgacha payg'ambarman deganlar hammasi kazzoblar bo'lgan qiyomatgacha ham kelmaydi kim davo qilsa u ham kazzob nima uchun u kishi bilan xatm qilgan alloh taolo odam alayhissalomdan tortib tarbiya qilib kelgan yani insoniyatni va islom bitta din bo'lgan islom din o'zgarmagan shariat ya'ni ba'zi qonunlar qoidalar o'zgarib kelgan xolos o'sha qoidalar shariat qonunlari kamolga yetib insoniyatga qiyomatgacha javob beradigan surati muhammad alayhissalomga nozil qilingan va shu bilan xatm qilingan bo'ldi qolgani xabar bilan tarqaydi shuning uchun bizni tilimiz bizni aqidamizda ma'rifat tushunchasida ma'rifat nazariyasi bor ma'rifat nima degani ilm hosil qilish ilm nima bilan hosil qilinadi desa uchta işte vosita bilan hosil qilinadi his a'zolari bilan aql bilan va rost mashhur xabar bilan xabari sodiq deyiladi inson shu uchalasi uchala vosita orqali oladi hamma ilmni his a'zolaridan ko'rib eshitib tatib ko'rib bola tug'ilgan paytda masalan siz ko'zingizni ochib dunyoga kelganinizda otangizni ko'rasiz onangizni ko'rasiz yerni ko'rasiz osmonni ko'rasiz daraxtni ko'rasiz devorni ko'rasiz bu devor deydi mana bu eshik deydi mana bu qand mana bu shakar deydi shularni ko'zingiz bilan ko'rib shakarni tatib ko'rib shirinligi haqida ma'lumot hosil bo'ladi qalampirni tatib achchiqligi haqidagi ilm hosil bo'ladi his a'zolari bilan ilm yig'asiz bu ilm olishning bitta vositasi bu hayvonlarda ham bor ikkinchisi aql inson his a'zolari bilan bilolmagan narsalarni aql bilan izroh qila oladi masalan ikkita ikkini qo'shsa nechchi bo'ladi to'rt deysiz to'rtta olmani ko'rsatmasa ham aql bilan ham ikkinchi vosita nima aql uchinchi vosita xabar sodiq yani, aniq xabar aniq xabar nima ko'pchilik tomonidan yoyinki aniq ishonchli xabar sizga bir kishidan yetib keladi masalan makka mukarrama degan shaharda kaba degan bir to'r burchak bino bor atrofida qurilgan masjid bor maharam deyiladi ko'rganmi odam borib masalan ba'zi odam ko'rmagan borib eshitgan ko'pchilikdan eshitganidan shunday aniq tushuncha hosil bo'lganki biror kishi yo' kaba makkada emas madinada de desa qabul qil olmaydi o'shanaqangi ko'zi bilan ko'rgandaa aniq ishonch hosil bo'lgan buni xabari sodiq deymiz inson shu uchala uchala vosita bilan ilm oladi ma'rifat nazariyasi shu yani uchalasidan bittasidan ma'rifat hosil bo'ladi bundan tashqaridan hosil bo'lmaydi nima ma'rifat hosil qilsangiz uchalasidan bittasidan hosil bo'ladi shunda moddiy olamni siz moddiy hissiy ya'ni his qilish a'zolari bilan bilolasiz ba'zi narsalarni his qilmagan narsalaringizni aqlingiz bilan topa olaysiz ammo g'ayb olamini na unga aql yetadi na unga his yetadi his a'zosi unga faqatgina aniq xabar bilangina yo'l olish mumkin payg'ambar o'sha vazifani qiladi payg'ambar vazifasi g'ayb olamini allohni huzuriga borib yoki olloh bilan gaplashib g'ayb olamini xabarini biladida oxirat degan narsa borligi o'limdan keyin hayot borligi jannat do'zax degan narsalar borligini xabarini bandalarga yetkazadi ishonchli xabar bo'lgani uchun uni qabul qilinadi ma'rifat shundan hosil bo'ladi shu iymon bo'ladi ana shu xabarni keltiruvchilarni oxirgisi muhammad sollallohu alayhi vasallam bo'lganlar u kishini buyog'idagi hamma iymon keltirganlar xabar sodiq bilan iymon keltiradi muhammad alayisalom his a'zolari bilan ma'rifat hosil qilganlar hmm. e, his a'zolari bilan ammo u kishini his a'zolari sog'lom bo'lgani uchun o'zlari rostgo'y bo'lganlari uchun u kishini his a'zosi bilan olingan xabar biz uchun o'zimizning his a'zomiz bilan olingan idrok bilan bir xil bo'ladi tushundingizmi xuddiki yuqorida aytganimizdek onangiz sizga sizning onasi ekanini aytgandek sizning onasi u sizni onangiz ekanini aytgan qabul qilgansiz ana shunday bo'ladi bu xabari sodiqni iymonni ma'rifat shu orqali hosil bo'ladi biz ana yani shunday iymon keltirganmiz u kishi xati bo'lganlar va muhammad muhammadvai hujjat qildi barcha xalqlarni ustidan hujjat qildi nima degani olloh o'zi istagan narsalarni bandalarga bu kishi orqali yetkazdi endi borganda ollohni huzuriga ge, eshitmaganmiz bilmaganmiz deyishiga majol qoldirmadi imkon qoldirmadi shu hujjatni yani qoyim qilgan bo'ladi va evet. payg'ambarimiz meroslari merosxo'rlari bo'lgan olimlarni evet. ham vazifasi shu şu. tushunarlimi endi inshaalloh darsimizni davom ettiramiz keyingi safar bu g'oyani yana oyatni tugatib qo'yaman deygundim imkon bo'lmadi keyingi safar davom ettiramiz assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh